Assalomu alaykum. Ko'rganingizdek, qabul va kirish imtihonlari jarayoni qizg'in davom etmoqda. Shu jarayonlarga tegishli bir qator savollarni yoritib bermoqchiman. Birinchidan, Turan International University universitetiga hujjat topshirish uchun pul to'lash kerak emas. Ikkinchidan, Turan International University universitetiga kirish imtihonlarini topshirishlik uchun pul to'lash kerak emas. Uchinchidan, faqatgina kirish imtihonlarini topshirgan va shu kirish imtihonlaridan muvaffaqiyatli o'tgangina abituriyentlar o'qishga qabul qilinadi. To'rtinchisi, mabodo uchinchi shaxslarga yoki qandaydir bir firmalarga mablag' to'lagan bo'lsani, hech qanday imtiyoz kirish uchun berilmaydi. Shuning uchun Turan International University universitetiga bevosita kelib, hujjat topshiring, imtihonlarni topshiring va muvaffaqiyatli o'tsangiz, sentyabr oyida sizni kutib olamiz.